Hello. Good morning. Let's go. Let's go. Hello. Good morning. Hello. Amerikadagi uslubida asosan qora talilar kuylab kelgan. Lekin bu mamlakatda yashaydigan 4 millionga yaqin eronlik orasida ham repchilar bor. 24 yoshli yigit siyosatshunoslikdan tahsil olgan. Badavlat ziyoli bir oiladan chiqqan. Sahnada o'zini Ozod Rayt deb ataydi. Odamlar juda yaxshi, menga yoqdi desa, men o'zimni baxtiyor hisetaman. Uning ismi Ozod Nafisi. Otasi Amerikada boshpana topgan taniqli shoir Majid Nafisi. Yoshligidan Ozod otasi bilan dunyo kezgan, she'rlarini ardoqlagan odamlar bilan uchrashgan. Otasining uning ijodiga ta'siri katta. Odamlarning otamga munosabatini ko'rganman. Sahnaga chiqib, o'z his-tuyg'ularimni ifoda etishga turtki bergan. Lekin sharqlik bu yigit uchun rep dunyosiga qadam qo'yish oson emas. YouTube'dagi video kliplarimni ko'rgan odamlar boshida meni repchi deb o'ylamaydi. Kuylay boshlaganimda hayratda qolishadi. Rep ayta olmaydi deb o'ylashadi. Rep va hip-hop odatda qora talilar saltanati. Latinolar orasida ham repchilar bor. Ozod o'ziga xos yo'ldan bormoqchi. That's my goal. Maqsadim shunday qoliplar, tasavvurlarni buzish. Har bir soha madaniy jihatdan boy bo'lishi kerak. Ozod sobiq sinfdoshlari, prodyuser Umid Odamiy va Jonathan Markes bilan ijod qilmoqda. Dunyoda bizga o'xshagan boshqa guruh bo'lmasa kerak. Eronlik rapper va prodyuser. Prodyuser esa Puerto Riko va Gvatemaladan. Mana shuning o'zi musiqa olamidagi to'siqlarni bartaraf etishda yordam beryapti, dedi Umid Odamiy. Yangi avlodning bizga o'xshaganlarga munosabati ijobiy. Musiqamiz ommaga yetib borsa, bizni tushunishadi, bizni yoqtirishadi deb o'ylayman. Biz o'z ijodimiz bilan boshqalarga ham yangi yo'l, yangi imkoniyatlar ochib beryapmiz. Ozod taxallus qilib olgan right so'zi ingliz tilida huquq yoki to'g'ri degani. Ozodlik, erkinlik, huquq mening ismim, deydi u. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kundalik yangiliklar bilan saytimiz va radio eshitirishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.